Soliq tizimiga raqamlashtirishning keng joriy etilishi xo'jalik yurituvchi subyektlar ichini yengillashtirib, yashirin iqtisodiyotning oldini olishga xizmat qilyapti. Davlat soliq qo'mitasi tomonidan amaliyotga joriy etilgan navbatdagi tizim ham ayni maqsadlarga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Vazirlar mahkamasining joriy yil 28-apreldagi 249-son qarori bilan mahsulotlarning yagona elektron milliy katalogi tasdiqlangan edi. Davlat soliq qo'mitasiga esa katalogni kengaytirib borish, ya'ni mahsulot va xizmatlarning identifikatsiya kodlarini shakllantirish vakolati berilgan. Ushbu tizim iste'mol statistikasini shakllantirishga, respublika miqyosida mahsulotlar realizatsiyasini prognozlashtirish va yashirin iqtisodiyotni qisqartirishga xizmat qiladi. 8 raqamdan iborat dastlabki identifikatsiya kodlar 1-iyuldan 17 raqamga o'zgarmoqda. 8 raqamli identifikatsion kodlari mahsulotning umumiy tushunchasidan kelib shakllantirilgan bo'lsa, endilikda oddiylikdan mukammallikka tamoyil asosida mahsulotni nomi, uning brendi va xususiyatlari asosida 17 raqamli identifikatsion kodlari shakllantirilyapti. Bundan tashqari, xalqaro JS1 kodlari bilan bog'lash imkoniyatlari ham yaratilyapti. Shuning uchun hozirda identifikatsiya kodlari 17 raqamdan tashkil qilmoqda. Mahsulotlarga identifikatsiya kod berilishi xo'jalik yurituvchi subyektlarga ham qator qulayliklar yaratmoqda. Tizim ular faoliyatini raqamlashtirishga, hisobotlarni avtomatlashtirishga, shu bilan birga realizatsiya statistikasini aniq yuritishga yordam beradi. Ayni kunda katalogdan 12 mingga yaqin mahsulot o'rin olgan bo'lib, ular ro'yxati kengaytirib borilmoqda. Mahsulot yoki xizmat uchun identifikatsiya kod topilmaganda tasnif.soliq.uz sayti orqali murojaat qoldirilsa yoki 1198 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib, identifikatsiya kod topilmaganligi to'g'risida xabar berilsa, kod yaratilib, 24 soat ichida bazaga joylashtiriladi.